Assalomu alaykum do'stlar. Uz Gaming kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan Shadow Fight 2 o'yinini birgalikda o'ynaymiz. Ha do'stlar, bu o'yin unchalik yangi emas. Ancha eski desa ham bo'ladi. Lekin juda ham ajoyib o'yin. Ko'pchilik o'ynab ko'rgan bo'lsa kerak. Bu o'yinni agar o'ynamaganlar bo'lsa, albatta o'ynashni tavsiya qilaman. Buni telefonda o'ynasa bo'ladi. O'z men ham hozir telefonda o'ynayapman. Qani boshladik o'masam. Sensei. Ajoyib. Mening o'quvchim qaytdi. Ko'rib turibman, sen ancha formangni yo'qotibsan. Qanday baxtsizlik. Demak, biz trenirovka qilamiz. Soya senga ajoyib boshqacha kuchni beradi, deyapti. Bir tomondan olib qaraganda. Qanday harakatlanishni ko'rsatdi? Endi trenirovka qilamiz ekan. Xo'p, yurish o'rgatyapti bizga. Xo'p. Endi qani ur, deyapti. Xo'p. Xo'p. Ushla buni. Ajoyib, deyapti. Xo'p, qani ko'ramiz. Boshqa o'quvchim bilan jang qilib ko'rchi, deydi. Qani ketdi. Round 1. Fight. Ketdi. Oh, basharaga edi-ku. Uni tagida sariq chizig'i bor bizimiz. Oh. Kenji ekan ismi. Biz bo'lsak Soyabek. Qani, qanday blokka turardi? Yomon ekan u. O, qatga sakrayapsan. Qani biz nima bu? Balta otishlar bilar ekan. Bitta mushga yaramaydi lekin. Yeb qo'ydi-yu. Yaxshi. Borib tashadik, ikkinchi raund bor ekan. Davay, harakat qilamiz, ikkinchi raundda ham. Oha, critical. Ol bunu. Hozir ozgina eslab olishim kerak qanday urushlarni. Oldin o'ynaganman lekin. Kichkinaligimda o'ynaganman bu o'yinni. Eski telefonim bo'lardi. Ol buni. Ana. Bu endi o'yinni boshlanishi. Ko'ramiz, qana ketar ekan bu yog'iga. 70 tanga beribdi va 10 ta yulduzcha tuzuk. Davay, ketamiz. Ha, sendan shubhalanmagandim. Endi qurol sotib olamiz deydi. Xo'p, ketdik. Ha, pichoq 50 ta tanga ekan. Xo'p. Karta kirdik. Ris. Qani, davay. Bundan oldingi jangchilar bitta-bitta tutib chiqish kerak ekan. Ha, yaxshi. Kim ekan bu? Shin. Xo'p. Yaxshi. Birinchi raund. Jangga. Bu akalar Shadow Fight 2'ni Special Edition'i. Bunda haligi o'zida ochsa bo'ladi hamma narsani. Vizlon qilish ham shart emas, donat qilish ham shart emas, hech qanaqa. Hamma narsa qilsa bo'ladi o'zi bunda. Pul yig'ish ham qiyin bo'lmaydi menimcha. Ha, birinchi raundni yutdik. Uncha qiyin emas ekan birinchisi. Bola hali ko'p trenirovka qilish kerak ekan-da bizga qarshi jang qilgani. Ha, basharaga tepaverma. Voy. Nima? Bo'shashyapti. Soyajon. Uchtalik kombo bo'pti. Sovib tashlamaysanmi pichoqni olgandan keyin? Mana unaqa kombolar bor ekan. Tegmay qoldi-yu. Ha, bo'ldi. Tuzuk. Yomon emas. 50 tanga oldik. Bizga 100 yulduzcha beryapti. Men Assassinlar ordenining boshlig'iman, deyapti. Sen juda ham hech baloga yaramaydigansan, deyapti. Men bilan jang qilish uchun, deydi. Xo'p, davay ko'ramiz. Birinchi akt, Перерождение. Qayta tug'ilish. Xo'p. Salom, mening ismim Mei. Men qurollar bo'yicha mutaxassisman. Senga ishlasam maylimi, deyapti. Opa, mayli, ishlavering. Xo'p. Yaxshi tanlov. Davay, ketdik. Gaplarni o'qib o'tmaymiz. Endi turnir bor ekan, bu yerda risk bor ekan. Riskga qarshi jang qila olmas ekanmiz hali. 450 ta yig'ish kerak ekan anaqa dumaloq narsadan. Nima qilamiz endi? Qurol joyiga kiramiz. Bu yerda kuchotiray narsalar bor ekan. Xo'p, bosdik buni. Bo'libdi. Qurollarda nima bor ekan bu yerda? Savodlar yo'qmi ekan? Так,
Hozir biz bo'lib masalada yo'qmi-kan u? Kiyimlar yomon-ku. Shilemlar bor ekan. Ha, bo'ldi, qaytamiz. Tatrirovka qilgan joyi kerak emas. Xo'p, bu yerda Oho, bari zo'rlar bor ekan. Nima qilamiz hozir? Davay, 70 ta ishlaymiz turnirda. Abiziana, o, maymuncha ekan. Katta. Qani ol buni. O. Oh, muzikalari yomon-ku. Qo'y bu. Maymuncha yomon ekan. To'g'risi o'ynashni hali zo'r bilmayapman. Endi ko'nikib ketamiz akalar. O'yinga endi ochib kirdim. Ancha esdan chiqib qolgan o'ynashlar. U oxirgi o'tar tegmay qolgan, hayron qoldim lekin. Bittada tegmadi. İkinci raundda bor ekan. O'zi o'yinda 2 ta raunddan bo'lar ekan. Voy! Haligi maxsus nimalar bor edi-yu? Har xil usullar bo'ladi, narsalar ochsa bo'ladi, sehrli narsalar. Shunaqa narsalarni ham ochamiz hali xudo xolasa. Bu o'yin ham lekin zo'r o'yin. O'ynashga arziydi. Sovrinni oldik. Senga gap yo'q dedi. Yangi rubinga o'tibmiz. O. Dvoyne podsechka. Qani ko'ramiz nima ekan bu? Trenirovkada ko'ramiz hozir. O'tirib turib 2 marta oyoq tepib bosamiz ekan. O, gap yo'q. Qani bitta kiraylikchi? Nima ekan bu? Ha, bu blokka turish ekan. Zo'r, zo'r, zo'r. Jangga kirish kerakmi-kan? To'xta. Qurollar ko'raylik bir. Kastetlar bor ekan. Shilam bor ekan. Davay, pul yana ozgina pul yig'aylik ozgina. Turnirda o'ynaylik. Kim ekan endi bu? O'zbekcha talaffuz qilsa xunuk eshitilyapti-yu. Mayli. Bitta qiz deb turaveraylik. O? Basharaga edi-yu. Yangi tepishdan foydalanyapman. Uncha yotib oldi demaylar. Endi uramiz, urushga o'tamiz endi. Navbat bizniki mana. O'x, ol buni. Iy, bir xil urib qo'ydi-ku. Iy, qattiq edik shekilli. Yerla qimilab ketdi. Bo'ldi. Bu ham easy ekan. 2 raundda ham yorib tashlaymiz hozir. Qaniki, qizaloq. O'x, ol buni. O, sekinlashtirishlarga vaqti mazaq qoramanda. Yaxshi ishlagan lekin. Buni uchini biror marta o'ynab ko'rmaganman, Shadow Fight uchdi, lekin ko'pchilik menga yomonlagan. Sizga Shadow Fight 2 yoqyaptimi? Yoqyapti, lekin men hozir o'yna chiqa olmayman. Shuning uchun netni bosib turamiz. Tak. Endi nima qilamiz? Buni sotib olishimiz kerakmi? To'g'ri 150 ta qilib olib turib, riskga qarshi jang qilish kerakmi? Hozir. Bu himoyamizni kuchaytirar ekan. Himoyamizni kuchaytiramiz-a birinchi. Davay, shuna qilaylik. O'x. Kastetdan bir yo'l olsak bo'lar ekan. Qani? Bu boshqacha pulga oldik-ku. Mana shuni ham olamiz. Sariq bu apelsin rang pul qanaqa bilmadim lekin. Yig'ish qiyin emasdir-a? Nima deb o'ylaysizlar? Ketdi. Bunisi ham oson ekan. Hazilkash ekan bu. Lekin bu ham qilma ekan, qiz bola ekan. Qani? Kastetlar qanaqa yer ekan? O! Voy, bitta o'ldirib qo'ydi. Ek gap yo'q. Ja, o'ldirib qo'ydi emas. Xullas. Yedirdik. Ol buni. Voy! Perfekt. Yorib tashadik-ku. Nitsarapini. Hali.
qo'lini uch tegmadi. Kechiraman. Kim ekan bu? Stariya Rani, eski yaralar. Qiyin deb qo'yibdi. Davay bitta o'ynab ko'raylik-chi. Част 1. Свидетел. Князь. Так, hozir kiraylik-chi, nima deyapti? Biz jangni boshlayveramiz. Oh. Scarlettga o'xshar ekan. Qizil soch opa. Voy. Qilich zo'm ekan. Voh. Voh, yotganda ham yetib. Voy, deb qo'ydi-ku. Qani oldini. Voy, nima otdi u? Menda yo'q bunaqa narsa. Hey! Bo'ldi qal. Ye, nima sakramayapti? Pastdan tepib o'tamiz shekilli. Ozgina qoldi joni. Ye! Vay! Deb qo'ydik-ku, akalar. King roundda harakat qilamiz. Narsa otib urib, jonni ketkizib tashladi. Menda narsa yo'q, romchilik qilishini qaraydi. To'xta. Narsa otma faqat. Narsa otishni boshladi yana. Voh! Voh! Yey, biz yeppiz u, qaytay. Yey! Yey! Yotganda beraverar ekan. Vay! Chiqamiz, yutolmadik-ku. Voy, turnir davom ettiraylik. O'zimizga osoni. Shu tuzukroq bizga hozir. Soqqa yig'ish kerak. Kuchaytirib, keyin opani yutamiz. Va! Temir ekan u. Iye. Kombosi bor ekan mana. Yaxshi himoyalanyapti lekin. Ana bo'ldi. Birinchi raund bo'ldi. Nu jonimiz uncha ko'p ketkiza olmadi u. Unga bas ekan. O, kalla ketdi-yu. Jon ketmadi lekin cho. Oh, qochdi. O, ana. U yaxshi himoyalanyapti. O'g'lim. Saltalar qaraylar. Blokka vaqtida turib qolyapti-da. Ha, bo'ldi ana. Epladik buni ham. Qani kiraylik-chi mana unaqa menyusiga. Nima ochilibdi? Ya bu nima ekan? Kofot ekan. Yaxshiroq narsalar ochilgani yo'qmi ekan?
Endi akalar, hozir bizga to'ta puldi kerak yo'q ekan chiq. Chunki qurol baribir bo'lmayapti. Qurol olishga. Uni qulf turibdi baribir. Masalan, pulimiz yetsa ham. Chiqib nimani yengishimiz kerak ekanda mana uni. Xo'sh. Buni yengishga harakat qilib ko'rsak-chi, risk o'zini. Nimamiz yetadi-yu, pullarimiz. Qarab harakat qilib ko'raylik-chi. Ha, nimasi ekan? Keyingi barzangisi. Pul tiki bor o'ynar ekan-da. Kirpich. Qish ekan. Vay. Vay. Qanday bloka turardi? Jonim ko'p ketib qoldi meni juda. İyi. İkide deyip canlı ketki zor yaptım. Haa. Şunarlı. Hozir yeta olmasak hamiz. Yaxshi. Yeta olmasak, keyingisi tushga harakat qilamizda. Ha, mana ularga meni pulim yetadi-yu, nima ochilmayapti? Saylar. Pulim yetadi. Nimaga? Ha, uravenim pastmi? Uravenim pastligiga ekan akalar. Bo'ldi. Xo'p akalar, videoni shu yerda tugatib turamiz, chunki uravenni ozgina kuchaytirib, keyinroq yangi video chiqaraman. Ungacha albatta bu videoni qo'llab-quvvatlab, like-larni emaslikka harakat qiling. Sizlar bilan O'z Gaming kanali bo'ldi. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kommentariyda esa fikrlaringizni kutib qolaman. Ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan Boburjon, ya'ni O'z Gaming kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sağ salamat olun.